hasad yomon narsa ko'rolmaslik yomon illatlardan biri xo'roz sigirni ko'rolmas ekan sigirga hasad qilar ekan endi bilasizlar sigirga e'tibor kuchli yem xashak xo'rozga nisbatan uni ko'rolmasdan bir kun ertalab shundaq qarabdida sigirga qarab xo'roz uzr karantinda ham esimdan chiqarib yuboribman ho o'z quloqlarim bilan eshitdim agar agar bugun ikki paqir sut bermasang xo'jayin seni go'shtga topshirioar ekan so'yib so'yirar ekan <laughs> desa bu gapni eshitgan bechora sodda sigir qo'rqqanidan nimaga <laughs> nimaga endim sutgo'shta topshirilarkanman bore ikki baqir sut beraman mendan nima ketdi uch baqir sut beraman mayli beravolaman deb shu kuni uch baqir sut beribdi buni ko'rgan xo'jayin esa hayron bo'lgandan nahotki nahotki no sigirimiz uch baqir sut berdi uch baqir sut berdi <laughs> olamshumul yangilik olamshumul yangilik buning uchun buning uchun qon e, chiqarishimiz kerak qon chiqarishimiz kerak ha qon chiqarishimiz kerak deb xo'rozni o'zini so'yib yuborgan ekan shuning uchun azizlar ko'rolmaslik g'iybat hasad bunaqangi yomon illatlardan zoro yurgan ma'qulroq uyda qoling